Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan genetika kursida navbatdagi mavzu noallergenlarning polimer ta'sirini o'rganib chiqamiz. Boshladik. Polimeriya. Polimeriya bu allel bo'lmagan bir nechta gen bitta belgini rivojlanishiga o'xshash ta'sir ko'rsatishiga aytiladi. Ya'ni bu yerda genotipda bir nechta gen ishtirok etyapti va ular bir-biriga allel emas. Va ular birgalikda bitta belgini yuzaga chiqaradi. Bu genlarning polimer ta'siri deb ataladi. Polimeriya asosan organizmlarda miqdoriy va sifatli belgilar irsiylanadi. Masalan, hayvonlarning vazni, o'simliklarning bo'yi, tovuqlarning tuxumining miqdori, qoramolning sutining miqdori, yog'liligi yoki o'simliklardagi tarkibidagi moddalarning miqdori aynan mana shu polimer genlar ta'sirida irsiylanadi. Miqdoriy belgilarni irsiylanishiga ta'sir etuvchi genlar soniga bog'liq bo'ladi. Ya'ni bu nima degani? Miqdoriy belgilar yuzaga chiqsa, bu yerda belgilarning yuzaga chiqishi dominant genlarning soniga bog'liq bo'ladi. Agar sifatli belgilar irsiylanadigan bo'lsa, bunda dominant genlarning soniga bog'liq bo'lmaydi. Shunga qarab polimeriyamiz ikkita guruhga, kumulyativ va nokumulyativ polimeriyaga bo'lamiz. Birinchisi kumulyativ polimeriya. Masalan, polimeriyada dominant genlarni A harfi bilan belgilasak, resessiv genlarni kichik A harfi bilan belgilaymiz. Faqat ularning undagi farqi nimada? Dominant bir allelni bir soni bilan, ikkinchi allelni ikki soni bilan farqlaymiz. Ya'ni bu yerda har xil sonlardan A, B, C, D harflardan foydalanmasdan, balki bu yerda o'sha bitta A harfini turli xil raqamlar bilan ifoda etish orqali biz ulardan bir-biridan farqlaymiz. Ya'ni A1 gen, A2 gen, A3 gen, A4 va hokazo mana shartga ketadi. Demak, birinchisi, agarda biz qizil donli bug'doy o'simligi bilan oq donli bug'doy o'simligini chaqishtiradigan bo'lsak, birinchi avlodda bizda uchta rangli bug'doy o'simligi olinar ekan. Xuddi sizga oraliq irsiylanishga o'xshayotgan bo'lishi mumkin hozir. Demak, endi F2 deysa, o'zaro birinchi avlodlarni chaqishtiradigan bo'lsak, 16 ta organizm tug'iladi. Gamet olishda ham xuddi gidroga chaqishtirish yoki tetraga chaqishtirishdagi singari gamet olamiz. Masalan, birinchi organizmdan dominant A1, dominant A2. Yani dominant A1, recessive A2. Xuddi bu yerda A1 buni A deb tasavvur qilsa, A2 ni B deb tasavvur qilib, mana shu tartibda gamet olamiz. Demak, ikkala organizmdan ham gamet olamiz. Ularni o'zaro chaqishtiradigan bo'lsak, bu yerda chaqishtirishda birinchi A1 genlar, keyin A2 genlar yoziladi. Mana shu tartibda A1 genlar, A2 genlar bosib chiqiladi. Keyin esa ularni butun katak bo'yicha to'ldirib chiqamiz. 16 ta organizm tug'ildi. Ushbu organizmning endi genotipini yozib chiqamiz. Birinchi organizmdagi bug'doyning doni bu qizil rangli bo'lar ekan. Ya'ni to'rtala geni ham dominant bo'lganligi uchun. Yoki keyingi organizmda och qizil bo'lar ekan. Buning sababi 3ta dominant, 1ta resessiv gen bor. Ya'ni dominant genlarning soni kamayishi bilan belgilar xususiyatlari ham o'zgarib boradi. Yoki keyingi organizmlarda ham och qizil. Agar 2ta dominant geni bo'lsa, 3ta rangli bug'doy o'simliklari olinar ekan. Ikkitadan dominant geni bor organizmlarda pushti don bo'lar ekan. Agarda bitta dominant geni bo'lsa, bug'doyning doni oq pushti rang bo'lsa, umuman dominant geni bo'lmasa, oq rangli bug'doy hosil bo'lar ekan. Ya'ni bu kumulyativ polimeriya deb ataladi va bu polimeriyada belgilarning yuzaga chiqishi dominant genlar soniga bağlı dedik. Endi buni pinit katagisi ham ishlab ko'rishimiz mumkin. Ya'ni pinit katagisi ishlaganimizda A1 genlarini alohida chaqishtiramiz. Ya'ni otaning A1 geniga onaning A1 genini alohida chaqishtirib olamiz. Xuddi gidroga singari. Endi A2 genlarini, ya'ni biz bu genni B deb B genga o'xshatib tasavvur qilsak bo'ladi. Ularni o'zaro chaqishtirganimizda ham quyidagicha ko'rinish hosil bo'ladi. Endi ularni o'zaro qo'shib chiqardik. Mana dominant gamazigot A1 ni endi A2 genlar bilan kombinatsiyasini yozib chiqardik o'zaro. Dominant gamazigot A1 navbatdagi dominant gitrozigot A2 gen bilan. Keyinchalik dominant gamazigot A1 gen resessiv gamazigot A2 gen bilan kombinatsiyasi. Mana shu tartibda kombinatsiyalarni o'zaro to'ldirib chiqadigan bo'lsak, bizda 16 ta organizm tug'iladi. Bular 9 xil genotipik sinfga ega bo'ladi. Demak, qaytarib o'tamiz. 4 ta dominant geni bor organizmlar qizil rangli, 3 ta dominant geni bor organizm och qizil, 2 ta dominant geni bor organizm pushti rangli, 3 ta dominant geni bor och qizil dedik. Va ikkita dominant geni bor bug'doy pushti donli bo'lsa, bitta dominant geni bor och pushti rangli, ikkita dominant geni bor bug'doy pushti donli, bitta dominant geni bor och pushti donli va umuman dominant geni yo'q bug'doylar oq rangda bo'ladi. Ya'ni bu yerda
fenotipik ajralish e'tibor beradigan bo'lsak, bitta qizil, to'rtta och qizil, oltita oq pushti, to'rtta och pushti va bitta oq donli bug'doy o'simliklari olindi. Ya'ni fenotip ajralish 1, 4, 6, 4, 1 ko'rinishda bo'ldi. Ya'ni 5 xil fenotipik sinf hosil bo'ldi. Demak, bu yerda belgilarning yuzaga chiqishi dominant genlar soniga bog'liq bo'lganligi uchun biz bunday polimer, ya'ni kumulyativ polimeriya deyilamiz. Deyiladi va bu yerda kumulyativ polimeriyada miqdoriy belgilar irsiylanadi. Ya'ni belgilarning yuzaga chiqishi dominant genlar soniga bog'liq bo'ladi. Endi navbatdagi ikkinchi polimeriya, ya'ni nokumulyativ polimeriya. Bu yerda ham xuddi shunaqa kumulyativ polimeriya singari genlarni harflar va sonlar yordamida ifodalab olamiz. Bu yerda masalan uchburchak shakldagi mevaga ega bo'lgan jajjaq o'simligi bilan ovalsimon shakldagi jajjaq o'simliklarni o'zaro chatishtiradigan bo'lsak, birinchi holatda uchburchak donli o'simlik olinar ekan. Ya'ni bu yerda e'tibor bering, yuqoridagi organizmda to'rtta dominant geni bo'lsa ham uchburchak bo'ldi. Pastdagi organizm avlodida ikkita dominant geni bo'lsa ham uchburchak donli bo'ldi. Endi bularni o'zaro chatishtirganimizda bizda 16 ta organizm tug'iladi va bu 16 ta organizmning genotipi quyidagicha. Endi bu yerda organizmlarda bitta dominant geni bo'lsa ham, 3 ta yoki 2 ta, 4 ta dominant geni bo'lsa ham farqi yo'q, o'sha bitta dominant geni bor belgining namoyon qilaveradi. Ya'ni uchburchak shakldagi meva hosil bo'ladi necha dominant gen bo'lishidan qat'iy nazar jajjaq o'simligida. Demak, bizda 16 ta organizmdan 15 tasida dominant gen bittadan bo'lsa ham mavjud, shuning uchun uchburchak shakldagi mevaga ega bo'ladi. Bitta organizmda umuman dominant genlar yo'q, shuning uchun bunday mevaning shakli ovalsimon shaklda bo'ladi. Demak, jajjaq o'simligida meva shaklining irsiylanish kumulyativ polimeriya bilan bog'liq bo'lib, bu yerda belgilarning yuzaga chiqishi dominant genlar soniga bog'liq bo'lmadi. Biz bunday polimeriyani esa nokumulyativ polimeriya deymiz. Fenotip ajralish 15 ta uchburchak mevali, bitta ovalsimon mevali jajjaq o'simliklari olindi. Demak, bu nokumulyativ polimeriya. Ya'ni belgilarning yuzaga chiqishi dominant genlarning soniga bog'liq bo'lmagan sifatli polimeriya hisoblanadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Navbatdagi video darsliklarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.